Devam etmemiz. Kursatımızın baş homisi Trimol tabletkaları. Kulak homilerimiz ise naftizin. Demek ikinci sıraşını taklif ettim. Hakemler, are you ready? Muhlisler, are you ready? Tommy Jerry. Salom, ben Siyaman. Salom, benim ismim Siya. Onam ketel xonandasi Siya'ga havas qilganlar uchun meni ham ismimni Siya deb qo'yganlar. U ishlarini ko'pincha qilganimda qo'shiqlar hikoya qilishni yaxshi ko'rardim. Shu sababdan ham aynan men do'stlarim, oila a'zolarim ki qo'lingdan kelgan ishni senchi deyshardi. Shunda men tushundimki, farroshlik meni qo'limdan kelmas ekan. Bu ko'rsatuvga kelishimdan maqsad o'z ovozimni topish niyatidaman. Hamma ishtirokchilarga omad tilayman, ayniqsa o'zimga. Vay omad. Ali. Yor varsinlash qilib. Mi alma di alma. Tu eres la primavera. Tu es primavera. Ay ay ay. Tu no dance. Ovoz qani? Ovoz. Toppa to'g'ri. Efirda ovoz qalib yerida chiqasi. Dilmurod Oyoqov oyoq etdan. Ovoz qara rostdan ko'rpacha bo'yapti. Ey, tovda. Ey, bolalar bana qaranglar. Bas qo'shuvni men budilikka yozsam bo'lar ekan lekin. Nega? Ertalab ochlik uxlab qoladigan holatim bor-ku. Mana shu budilikni qo'yadigan bo'lsam uyqu tugur xotinlar qochib ketadi. Lekin ovoz haqiqatan. Ovoz eshitasiz. Ana eshitgansiz. Mixazun tovusini. Kuyla qushlarcha. To'g'ri, to'g'ri lekin. Voy, to'g'ri, ovozi qara rasvoligini. Men bunaqa ovozni kanizada ham eshitmaganman. Mana bitta qarab ko'ring, qatiyami basharasi chiroylidir. Qarang, qarang, qarang. Uzr, men boshqa bunaqa xato qilmayman. Ko'rpacha bo'yapti. Tikada qolsa. Xatir. Mana. Misli udachnitsa. Ko'rib turganingizdek, sizga ham birorta hakam qayrilib qaramadi. Ruxsat bersangiz, sizni hakamlar oldiga olib tusam. Bilasizmi? Erkak kishi maymundan sal farq qilsa bo'ldi. Ayol kishi esa dugonasidan. Tayyormisiz fikrlar deyishik? Marhamat hakamlar. Polinga qaring. Endi menda yana fikr yo'q-u, maslahat bor. Endi ovozni eshitib ko'rdi, topishga rosa harakat qildi. Yo'q, chiqatdi. Qidirdik, rosa qidirdik. Endi shu yo'lda ketaman desangiz, siz bir musiqa oliygohiga topshiring. To'g'ri, to'g'ri. Musiqa maktabiga ekan, kechirasiz, adashibman. Maktabga, maktabga. Yana. Musiqa bog'chasiga ekan, kechirasiz. Endi qayta tug'ilsak zo'r bo'lardi, buni ilojsiz yo'q. Boshqa fikrim yo'q. Fikr uchun thank you. Grigoriy Lepisi, marhamat. Endi men boshni tanishtirayotganlarda siyaman deganingizga ishonmadim. Harqatda o'xshirgansiz. Yo'q, yo'q. Lekin sizga maslahatim, san'at yo'lini tark etib, ko'chaga chiqib, kattaroq yo'lni tanlab, chiroyli ina marka mashina olsangiz, qizil, shu ashulani aytaversangiz chiroyli emas buna. Ana. Yo'q, gapingiz to'g'ri-yu, lekin men mashina haydashni bilmayman. Yarim yo'lda avariya bo'lib ketsam-chi? Endi san'at yo'lida kaltaytayda o'lganda airbag kechida o'lganingiz yaxshi-da. O'ylab ko'ring, chiroyli o'lasiz lekin. To'g'ri, to'g'ri aytyapti, to'g'ri. Fikr uchun spasibo. Dima bilan. Sinimiz haqida fikrlaringiz marhamat. Endi sinimiz haqida bo'lsa, men boya o'g'irilganda ham qaradim. Mashinadan ham ko'rinib turibdi. Harakat qilib ketdilar har holda salonga kirib, ha, o'zingizga qarab. İki kavat kipriyi yapıştırıp siz. Buraya ha koçu yattı, maçtan görüntürttü.
Egem salonunuz yaxshi emas ekan, arzon salon ekan. Shampunni arzondan ishlatdi, shunday hidi kelib turdi. El qomat masalasiga kelsak, gapiyor. O'zi ham suyak keterini laminatsiya qilganday bo'libdi o'zi ham. Gapiyor. Bilan qo'shiq haqida fikringiz? Ha, qo'shiq haqidami? Bu qo'shiq fikr-fikrga arzimaydi. Agar tayyor bo'lsangiz, dahshatli so'nggi fikrni eshitsak. Aleksandr Gradskiy. Sinam. Endi uzr endi. Ale hozir xafasiz, sizni tushunib turibman. Bu yerda sal ko'yni bo'shrog'i menman. Hozir mana siqilib yolg'iz o'zingiz ko'chada yolg'iz siqilib ketyapsiz, o'zingiz o'ylang. Borib yolg'iz uyda yolg'iz o'zingiz o'tirib ichmoqchisiz-da alamdan, to'g'rimi? El menga aytding shu kerakmi? Solovni ketqizib, yolg'iz, voy. Maslahatim, ko'rsatuv tugashini kuting. Mana-man ham bo'shayman. Kechigidan kelib bosh og'rib turibdi. Mayli. Kokkotda odam qari, uyatsiz navaristing kerak. Sizni mana ko'rib turganingizdek, ustingizdan birorta ham yaxshi fikr tushmadi. Faqat jalizi tushdi. Jaliba tushdi. Shunday ekan, ko'rsatuvimiz haqida ikki og'iz fikrlaringizni eshitsak. Xursandman bu ko'rsatuvda qatnash. Odamda ozgina aql bo'lish kerak. Chunki o'zini mikrofoni turib manikka gapirishlik. Bu haqiqiy aqlsizlik. Meni xafa qildi seni. Telefoningizda sharoit bormi? Bor, nimaga? Yo'qing, parosat tasha beraman. Siz bilan ham xayrlashamiz. Tayyormisiz tark etishga? Ha, tayyor. Nastart. Vnimanie. Makaron. Nima? Ha, nastart, vnimanie, borsh. Ovoz qalin.